52.000 42.000 2008 yılından beri 52.000 yıldan. Aha. 524 bin kanka. Uçarım. Uçum kaç sekel ise böyle değil mi? Abi. Öyle de ha? Bunlar balonlar da. Narxı 25 milyon sim ekan. 20 milyon atrofga berasmi aka? Bo'lishmi? 3.5 pastga berasmi kechdi? Xo'p, tikka so'ragan obunachilarimizga. Xo'p, sariq Matiz so'ragan obunachilarimizga. Matiz 5 so'raganlarga mana oppoq rangdagisi 2000 nechi deysiz aka? 2001. Xo'p, 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Benzinda yuriydi dedilar. Pravi, qancha bo'ldi aka? Pravi, 1 kg olmishda? Ha, 1 kg. Qarab, yoqing ko'rinadi buni ham. Yurib ketmaydimi? Ha, yo'q. Ha, shunday. Ha, 160 ming kilometr yurgan ekan. Benzinga dedi zanka? Gaz 65 km. Ha, bizga ko'raylik, men benzinni yubormoq. Nech pul berasiz? 37. Benzin emas ekan mana hozir. 35. Buni nachi? Metan o'rnatilgan. 65 lik dedi zan? Ha. Turishda. Tursin, xo'p. Mana motor qismi. Mukalla o'rnatilgan ekan mana. Qanchirilsa aka? 3.7 yo'q, sen kam bor. 3.5 pastiga berasmi? 3.5 dan kamroqqami? Ha. Oxir 3-4. Oxir 3-4 da? Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytingki. 93 lik. 686 66 99. Variant barter yo'q, ha? Barter yo'q, ko'ramiz, kamroq qismini bersak-a. Bo'ldi. Mana 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomobili. Matizlarga qarab. Oppoq rangda ekan, mana balonlari ham yangi. Hop. Propanda yuriydi. Mana ish qonati. Ama probe qancha bo'lgan? 35 ming kilometr yurgan ekan. Mana motor qismi. Mana buni olayam. Ha, qancha ro'y sarxin? 4000. 3.5 pastiga berasmi kechdi? Tepasiga. Xo'p. Telefon nomeringizni ayting aka. 774 98. 774 1005. Variant barter yo'q, aka? Naqd. Naqd. Tikka so'ragan obunachilarimizga qip-qizil rangdagisi 2000-yil ishlab chiqarilgan. Probegi 127 ming kilometr.
Balonlar yangıyken bana. Narxı 25 milyon sim ekan. Telefon nömrəsi nədir? 93. 93 lik. 961. 71 71. 20 milyon atrofga verəsən aka? Bölüş qancə? 25 milyon yozumdan. Bölüşmə. 24 bölüş. 24 da? Hop. Mana Matiz soraganlarga mana oppoq rangidan 2008-ci ildə ishlab çıxarılğan ekan. Metanda dedinizmi? Metanda dedinizmi? Benzinde yürüydü. Da köreli arkası ne? Bunlar balonları. Benzinde yürüydü. Zapaska balonu bor hanka? Bor. Kraskalar qara bura ka? Yo'q. Kraskalar yo'q. Shikolada. Mexanika. Qanchir aka? 52 ming turgan. O'zini yurganishimi? 5-chi. 2800 edilar. 52 ming. 524 ming ekan-ku aka? Ha? 524 ming ekan-ku? Yo'q, aka. 52 ming. 52 ming 430. 2008-yildan beri 52 ming yurgan. Aha. Qana? Minilmasa 20. 2008. Ha, 52 ming ekan bu. Betani bormi? Yo, benzinda. Uyga turganda bu? Ha. Motorni ham ko'raylik. Motori 3600 3600 zaka narxmi? Ha, kam. Kelishtiramiz. Kelishamiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz ayting. 99 lik. 693. 56 57. 56 57. Hop, tikka so'ragan obunachilarimizga 96-yil ishlab chiqarilgan oppoq rangda hop balonlari mana. 1.5 kurga. Nimada yuriydi baka? Benzinda yuriydi. Qanchiris aka? Pravegini aytdik-a bo'ldi. Qanchiris? 20 so'rayapman. 20 so'rayapsiz. 15 ming atrofiga berasizmi? Tepasiga? Qancha bo'lishi? 19 ga beraman. 19 ga berasiz. 18 ming o'tgan hafta berdim. 18 ming Telefon nomeringiz aytdi aka? 99 lik. 311 4548. Hop, sariq Matiz so'ragan obunachilarimizga 2008-yil ishlab chiqarilgan. Hop, mana balonlari. Hop, mana. Aka, metandami bu? Ta ko'raylik. Metanda yuriydi, zapaska balonlari bor mana.
آواز خانه یوسف. خب بالون لرم آنها. برای خانه چه بگن که؟ بریم. بریم کرب یورگانه کن. شاخره ولگ سیتوب گا. خوش اومد. ریموت بور مکه؟ جو باشه ریموت بیام. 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 خوب. حالا من لازم یه شیکه منو. کانچ شروع نکن. چهار. چهار؟ چه میکنی؟ سرکیلیست بلاده می؟ بلاده. خوب. واریان وارتر بور مکه؟ وارتر یا. خوب. کیش تیرگی بریش که چه پول نه؟ بورا؟ بله. تلفن نمبر چندی؟ 99 99 680 680 28 08 28 08 من hozirgina Matiz avtomobili sotildi. 2012-yil ishlab chiqarilgan 4100 dollarga sotilgan ekan. Metallika rangda. Matiz yana 2009-yil ishlab chiqarilgan Matiz MX Matiz Pollux ha? Benzin deriydi ha? Da körali arkasına. Dört çeyrek şuna gel. Bana arkası. Zapas kabanaların borra ha? Kraskalar arkada bu. Radno ya? Şuna balonları. Пробег қанша бекан? 127000 километр жүрген екен. Ремонт yo'q ha, akami? Yo'q, ремонт bo'lmagan. Ремонт bo'lmagan. Bemalol olib kelib, ko'rib. Aha. Qancha suribsiz narxini? 3700. 3500 dollar pastiga berasizmi? Beramiz. Kelishtirib berasiz. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 712 73.07 Mana yana keyingi Matizimiz metallika rangda 2008 dediz aka 2008-yil ishlab chiqarilgan Matiz Best Kelay Kraskalar qana aka pitnolari oldinga bitta keldi Oldinga bora. Nimaga yuriydi bu? Bitta orqasidan ochasizmi? Metan 13 talikmi? 13 talik koreyski zapaska balon bora. Mana balonlari. Anchiroyli chiqib poliklar qilingan ekan. Пробег қанша бекен ака? 3 круг жүрген екен. Ана мотор қысма. Оп. Қанша сұрайсыз тоғо? Нарқын.
3,5. 3,000 lira verirsin mi? 3,000 lira verirsin ha. 3,000 tepesi. Telefon numarası ne yaptın? 712 13 kuruş. Tiko so'ragan obunachilarimizga mana oppoq rangdagisi 93 yilda ishlab chiqarilgan propanda aka benzinda yuraydi. Pravi qancha? 300 ming kilometr yurgan ekan. Remont var mı aka? Yok, normal. Normal ha. Kaç lira sen hanım? 23 milyon. 20 milyon pasta verirsin mi? 21 milyon bölüşü. Hop. Telefon numarası ne yaptın? 90'lık. 510. 21-22. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2009 yil ishlab chiqarilgan Matiz MX metallika rangda. Nima deydi aka? Takrar yoqasan nima deydi? Nima deydi? Benzin. Benzin. Senim. Prove qancha bo'lgan? 85. 85 mingta yurgan ekan. O'zini yurgan aka? Radno yüzden yürgene 85 mingte. Al bana vakti okusun. Ne değil mi? Karaya barut. Narkı 3,5 min kök. Yani keleştirip arzan kılıp beradılar. Karaya bine de kıyak onzaklı kıyak oncu. Aga telefon numarası ne dedin? Ben sanma hemen de instrumentimle kulasan çok var. Ah, telefon kılışlar gerek ki. 93 bilen. 93 bilen. 621. 621. 0221. 0221.